Assalomu alaykum. Mening ismim Tahirova Yoqutjon. Xorazm viloyati Urganch shahridan tashrif buyurganman. Oddiy oilaning farzandiman va 2022-yilning Elyurt Umidi birinchi stipendiya tanlovi g'olibiman. Hozirgi kunda Amerika Qurama Shtatlarining Nukusdagi universitetiga bakalavr bosqichiga o'qishga ketyapman. Va mening yo'nalishim aynan kompyuter texnologiyalari va shu sababli O'zbekistonga qaytib kelgach aynan kompyuter texnologiyasi sohasida katta o'zgarishlar qilish hamda ayniqsa sun'iy intellektni yanada rivojlantirishga o'z hissamni qo'shishni xohlayman. Va shu o'rinda aytish kerakki, menga o'xshab Elyurt Umidi stipendiyanti bo'lishni xohlovchilarga aynan bakalavr bosqichiga kirish uchun aynan maktab baholarini yaxshiligiga hamda til bilish darajasi, ya'ni ingliz tilini bilish darajasini yanada rivojlantirishiga maslahat bergan bo'laman.